bismillahi rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohim imom termiziy rahmaullohning sunatlaridan darsimiz davom etyapti bugun yigirma sakkizinchi may ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda siyar kitobidan qirq oltinchi bob ketgan ekanmiz babuurush qilish mustahab bo'lgan soat haqida kelgan rivoyatlar ya'ni qaysi vaqtlarda urush qilish sunnat vaqtdan maqsad bu yerda zamon ya'ni masalan peshndan keyinmi asrdan keyinmi shomdan keyinmi qachon ya'ni bir ming olti yuz o'n ikkinchi hadis numain muqarrin roziyallohu anhudan men nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan g'azotga chiqdim deydilar agar tong chiqsa rasululloh sollalloh alayhi vasallam kutib turar ekanlar to quyosh ko'tarilganga qadar ko'tarilgach urushar ekanlar agar kun yarim bo'lsa yana kutib turar ekanlar to quyosh zavolga ketgunga qadar agar quyosh zavolga ketsa asrga qadar urushar ekanlar so'ngra yana kutar ekanlar asrnioq so'ngra urushar ekanlar va ana shunda aytilar ekanki o'sha asr paytida ya'ni o'shanda nusrat shamollari esadi va mo'minlar namozlarida askarlariga duo qiladilar termiz aytadi bu hadis noman muqarrin e, roziyallohu anhudan bir qancha isnotlar bilan boshqa isnotlar bilan ham rivoyat qilingan e, ya'ni hozir bu yerda de, qotadadan kelyapti nomanni muqarrindan deb aslida qotada noman muqarringa yetmagan muqarrin umar anhu xilofat zamonida o'lib ketgan shung uchun ham termiziy yuqorida shunga ishora qilyapti nmuida bundanda yaxshi sanatlar bilan kelgan nima bo'lganda ham rivoyat sobit ya'ni, yani. maqsad bu hadisdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar bir joyga tong paytda hujum qilsalar to quyosh ko'tarilguncha to'xtab turar ekanlar agar ko'tarilsa keyin uruishni boshlardilar kunduzi ham xuddi shunday kunduz yarim bo'lsa peshin vaqti kirguncha to'xtab turar ekanlar peshindan keyin urishar urusharkanlar to asrgacha nimaga deyilsa chunki bomdod vaqti kirgandan keyin bomdodda o'qib bo'lib urishganlar quyoshlar ko'tarilgach zikrlar qilingach peshinda ham xuddi shunday shundaykunduzi yarim bo'lib turgan bo'lsa hozir urush boshlabyuborilsa peshin vaqti kirib keladi keyin urushishga imkon bo'lmasligi mumkin shuning uchun peshinni o'qib olib quyosh zavol ketgandan keyin keyin urushni boshlaganlar to asrgacha deyilyapti asrda ham xuddi shunday asrda endi asosiy urush vaqti bo'larkan ana u paytda nusrat shamollari esadi deyaptilar mo'minlar yana namozlarida askarlariga duo qiladilar aslida aksar holda ana shunaqa asrdan keyin hujum qilganlar sababi nusrat vaqti bu muborak vaqtda o'zi asrdan keyingi vaqt bunga yana bir misol asrdan keyingi vaqt muborakligiga nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlari aytib berganlar payg'ambarlardan bir payg'ambar g'azot qildi quyosh o'shanda asr vaqti edi yoki shunga yaqin vaqt quyosh botib ketayotganda payg'ambar quyoshga qarab aytganki seni ham buyurilgansan men ham buyurilganman ya'ni payg'ambar fathga shu e, jihodga buyurilgan quyosh bo'lsa chiqishga botishga buyurilgan shuning uchun ollohim bu quyoshni bizga ushlab turgin deb duo qilganda quyosh ushlab turilgan to olloh u payg'ambarga fathni berguniga qadar ya'ni endi hozir kun botib qolsa chala qolib ketadiku bu ish ana yani shu chala qolmasin uchun quyoshga to'xtab tur deganda payg'ambar allohdan so'rayapti ey robbim bu quyoshni ushla degan u ham banda men ham bandaman lekin farq quyosh o'zini ishini qilayotgan bo'lsada kavniy bir ish bu shar'iy buyruqni qilayotgan emas shar'iy buyruqni qilayotgan mo'min undan afzal ya'ni ana yani shuning uchun to'xtat uni deganda de, to'xtagan ekan quyosh endi bu buxoriyda kelgan hadis mana shundan bilinadiki bu muborak vaqt haqiqatdan ham quyosh botayotgan payt ya'ni asrdan keyingi vaqt farishtalar almashayotgan vaqt rasululloh sollallohu alayhi vassallam ham shuning uchun mana shu paytda jihod qilganlar endi bu payg'ambarni ismi aytilmagan boshqa rivoyatlarda kelgan uh, yusha, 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 nun alayhissalom deyilgan quyosh ana shu payg'ambarga habs qilingan ya'ni ho'p keyingi hadis bir ming olti yuz o'n uchinchi hadis alhamad abdullah al, al muzaniydan u kishi malorda aytadilar umar ib xottob roziyallohu anhu numan muqarrin roziyallohu anhuni xurmuzonga jo'natganlar xurmuzon fors qo'mondonlaridan islomga kirgan ya'ni o'sha qissada keladiki numan muqarrin aytganlar men rasululloh sallollohu alayhi vasallam bilan janglarga hozir bo'lganman rasululloh sollallohu alayhi vassallam kunduzining avvalida urushmasalar turardilar to quyosh zavolga ketguniga qadar va shamollar esguniga qadar nusrat tushguniga qadar deganlar ya'ni bunda ham o'sha qaysi vaqtlarda urushish afzalligiga ishora qilinyapti kunduzni avvalda urushmasalar keyin quyosh zavolib ketgandan keyin kutardilar bir yo'la kun salqinlashi shamollar esishi nusrat tushishligini keyin o'shanda urushardilar ya'ni bu hadis hasan sahih hadis bu ham o'sha asr vaqtiga ishora yani almat abdullah va vaahu bakr ibn abdulla al alai hadisroini tanishtiryapti erizy keyingi bob qirq yettinchi bob babu maja fittiyaro shumlanish haqida kelgan bob shumlanish bir narsadan yomonlikni gumon qilib turish degani o'zimizda masalan qora mushuk o'tib ketsa endi yomon bo'ladi shunaqa gaplarni gapiriladiku qarg'a aqillasa haydab yuborib bir kasofat keladi deydi mana shunga o'xshagan narsada shumlanish bir ming olti yuz o'n to'rtinchi hadis abdulloh masud roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar shirki wa ma minna yuzhibuhu shumlanish shirkdandir bizdan kim bo'lsin va lekin olloh uni tavakkul bilan ketqazadi ushbu uh, bobda abu xurayra habisamimi oysha ibn umar saatlardan hadis kelgan bu hadis hasan sahih hadis termiziy aytadilar men muhammad ibn ismoil buxoriydan eshitdim u aytardiki sulaymon ibn harb aytar ekan mana shu hadisda ma degan joyi hadisni bizdan kim bo'lsin lekin olloh uni tavakkul bilan ketqizadi degani bu abdulloh masudning so'zidan menimcha dergan ya'ni hadis attiyaratu mia degan joyi asli rasulullohni so'zi shumlanish shirk endi davomi bizdan kim bo'lsin lekin uni olloh tavakkul bilan ketkazadi degan joyi ibn masudni so'zi deyapti rasulullohni emas bu nima degani o'zi bizdan kim bo'lsin lekin uni olloh tavakkul bilan ketqazadi degani bizdan kim bo'lsin albatta shumlanib qo'yadi lekin shu joyini aytgilari kelmagan ibn masud shumlanish shirk bo'lgandan keyin shirk qilib qo'yamiz baribir degilari kelmaganda qisqartirib bizdan kim bo'lsin deb davom aytmay qo'yvergan lekin uni olloh tavakkul bilan ketqazadi degani ya'ni o'shanaqangi shumlanishlardi tavakkul qilaverganda mo'min sekin sekin yo'qolib ketadi ular uni ketqazadi ya'ni endi mana shu joyi rasulullohni so'zi emas o'zi deyilyapti bi so'zi so'zideapt demak hamma odamda masud aytishlaricha shumlanish bo'lar ekan haqiqatdan ham bunday xayolga keladida odam uni qasd qilmasa ham o'shani nazarda tutyaptilar shuni lekin tavakkul qilaverganda ketar ekan alloh ketqazar ekan endi n masud o'sha yerda hozir bizdan kim bo'lsa ham shumlanamiz degan narsani ochiq aytmaganlaridan yana bitta odob chiqadi shirk kalimalarini inson masalan deb ham gapirmasligi kerak imkon qadar masalan men shirk keltirsam deb gapirmaslik kerak shuni nima deb kinoya qilib bir qog'ozga o'rab o'tib ketish kerak imkon qadar shirkni umuman gapirmaslik ya'ni biz hozir nimaga gapirdik unda desa tushuntirish uchun endi bu bir ming olti yuz o'n beshinchi hadis anas roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar kasallik yuqishi yo'q va shumlanish yo'q va men falni umid qilaman yaxshi ko'raman dedilar aytdikiy rasululloh fal nima rasululloh aytdilar yaxshi kalima kasallik yuqishi yo'q bunga alohida to'xtalamiz hali ammo shumlanish yo'q degani buni aytdik yuqorida aytganimizdek mushuk o'tib ketdi endi imon bo'ladi degan gaplar yo'q va men falni yaxshi ko'raman dedilar fal bizni o'zbeklarda yomon ma'noga ma'nogagina olingan qiziq shu ish o'zbeklarniki masalan pol ochdi deydiku aslida fal arab tilida bir narsani yaxshilikni umid qilish degani pol ochish yomon narsalar qilish emas odamlar <laughs> so'rayapti <laughs> shuning uchun fal nima yo rasululloh fol fol dedilar yaxshi kalima ya'ni bir narsani yaxshilikka yuyasiz masalan tush ko'rganda yaxshilikka yuyasiz aytaylik tushizda bir nasrullo degan odam kelibdi sizga salom beryapti yaxshimisiz deb ko'rishyapti siz bilan masalan ya'ni ana yani shunda bundan siz fol olasiz ya'ni yaxshi niyat inshaalloh alloh nusrati kelyapti deysiz ana shu kalima toiba ya'ni yaxshi kalimaga yuyish yoki bir ishda işte, o'ylanib turgandik ikkilanib shu ishni qilsak foyda bo'larkanmi zarar bo'larkanmi deb o'ylanib turundik nofiy degan bitta odam kelib qoldi foyda beruvchi degan bitta odam robah degan yoki foyda degani de e, bu ham shunaqa bitta odam kelib qoldi ana shunda bo'ldi shu ish inshaalloh foyda bo'ladi qilaylik deymiz nimaga desa qayerdanoldi pol ochding desa pol ochdik mana nofiy yoki robah degan foyda degan bitta odam kelib qoldi deymiz bu tushda bo'ladimi o'ngda bo'ladimi narsalarni yaxshilikka yuyish atrofidagi uni hodisalari bilan ana shu menga yoqadi deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunga bitta dalil hudaybiy sulhida suhay ibn amr degan odam mushriklar tarafdan muzokaraga jo'natiladi suhayil degani yengil degani ana shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam shundan fol oladilar ishinglar yengil bo'ldi deydilar ko'ryapsizmi suha degan odam kelyapti deganlar bu o'zimizda ba'zi johillar aytgandek qayeringga qarab pol ichyapsan deydiku qo'pol qilib o'sha ana shu narsaga javob bu pol ochish sunnat agar yaxshilik ma'nosida bo'lsa ho'p endi yuqoridagi narsaga aytaylik kasallik yuqishi yo'q deganda buni har xil javob bergan ulamolar eng ma'qul javob kasallik o'zidan o'zi yuqishi yo'q olloh yuqtirmasa yuqmaydi shu birinchi kasallikni olloh paydo qilganku shunga o'xshab qolganlarni ham olloh yuqtiradi lekin bu degani endi biz bunga sabablarni qilmasligimiz e, hamma narsaga kasallarga aralashaverishimiz kerak degani emas huni uchun kasalni masalan mohovni ko'rganda sherdan qochgandek qoch deyilgan hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham bir marta bitta mahovdan bayat olish paytida ketaver bayat oldik sendan deb qo'lini ushlamaganlar ammo bir hadisda keladi mahov bilan o'tirib ovqat yeganlar deyilgan qanday jamlaymiz buni desa mana shunday asli o'zi yuqmasligini ko'rsatib qo'yish uchun bir marta o'tirib ovqat yeganlar u bilan ammo sababni tutish kerakligini baribir ehtiyotda bo'lish kerakligini tushuntirish uchun bir marta uni qo'lini ushlamaganlar billah va tavakkun alay deganlar ollohga ishonch va tavakkul qilib deb bir marta o'tirib ovqat yeyverganlar u bilan xullas ana shunday sababni tutiladi shuning uchun kasalga qarayotgan sog'ga qarayotgan odamni oldiga kirmasin degan ammo bu kasallik o'zidan o'zi yuqadi deb e'tiqod qilinmaydi yani o'rnida ko'p gapirganmiz buni bir ming olti yuz o'n oltinchi hadis anas molik roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallam agar bir hojatga chiqsalar ey roshid ey najih degan gaplarni eshitishni yaxshi ko'rar ko'rarkanlar rasulullohga yoqarekan bu termizy aytdi bu hadis hasan g'arib sahih hadis ya nima degani bu bir hojatga chiqsalar degani ya'ni bir ish bilan chiqsalar bir joyga hojatdan maqsad ish hojat emas o'sha ish endi qilish kerakmi yoki qilmaslik kerakmi masalan o'ylanadiku odam bir ishni işte. o'shanda ey roshid ey najih degan gaplarni işte, eshitib qolsalar yoqar kan rasuulloh nimaga chunki rashid degani to'g'ri yo'lda topuvchi degani najih bo'lsa najohdan olingan yutuqqa muvaffaqiyatga erishish degani ishni i̇şte, bitirish degani demak o'sha chiqqan ishlarida shunaqa e, gaplarni odamlar bir biriga aytib yuradi uni masalan roshid degan najih degan odamlar bir biriga chaqirib yotadi bir, bir birini shuni rasululloh eshitib qoladilarku shundan fol olar ekanlar demak mana shu ishni qilishim kerak deb chunki mana rashid d b bir biriga gapiriyai rasulullohga aytmaydi u o'zlari bir biriga shunaqa deb aytib yuradi tasodif bu lekin shu bejizga emas deb rasululloh shundan yaxshi umid olganlar bu odamlarda yo'qolgan ilm hozir mana yani shu yaxshilikdan fol olish odamlar birdaniga qo'pol qilib hali gapni aytadi qayeringa qarab pol ichyapsan deydi aslida bu sunnat shunaqa yaxshi ismlardan yaxshi fol olish buni ziddini qilmaslik kerak ya'ni yomon ismlar chiqib qolsa shumlanmaslik bu shirk deyildiku masalan bir odamni ismi bor yomon ism xunuk ism arablar masalan bolalarga kalb deb ism qo'ygan it murro achchiq deb ism qo'ygan harb urush deb ism qo'ygan tavvur qiling buz joyga ketayotunedik shunaqangi bitta ismli odam chiqib qoldi shunda ey mana odam chiqdi oldimizdan endi qaytaylik bu ish oxiri yomon bo'larkan desangiz ana bu tiaro shumlanish deyiladi bu shirk bu demak yaxshilikka olish kerak yomonligiga olmang ana shu sunnat qirq sakkizinchi bob urush paytida rasululloh sallallohu alayhi vassallamni vasiyatlari haqida ya'ni urushga chiqayotganlarga qilgan nasihatlari bir ming olti yuz o'n yettinchi hadis sulaymon burayda otalaridan rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar bir joyga askar jo'natsalar ularga bir amir qo'yib birinchi amirni o'zigi xos nafsiga ollohdan qo'rqishni nasihat qilar ekanlar va u bilan birga bo'lgan musulmonlarga ham yaxshilikni nasihat qilardilar ya'ni buni ikki xil ma'nosi bor u bilan birga bo'lgan musulmonlarga ham nasihat qiladilar ikkinchi ma'nosi o'sha amirga ollohdan qo'rqishni va o'zi bilan bo'lgan musulmonlarni ham haqlarida ollohdan qo'rqishni nasihat qilardilar muhim hammaga nasihat qilingan ya'ni nima dedilar nasihat qilib keyin aytar ekanlarki mana bismillah va blollohning ismi bilan g'azotga chiqinglar va ollohning yo'lida chiqinglar ya'ni biz masalan vatan yo'lida chiqmaymiz quruq joyga e'tibor bering quruq vatan yo'lida agar vatanimiz ollohni kalimasi bilan boshqarilayotgan ollohni dini bilan boshqarilayotgan vatan bo'lsa to'g'ri o'shanda ollohni yo'lini ichida bo'ladi bu lekin asl niyatimiz ollohni yo'lida yurish va allohga kofir bo'lganlarga urushinglar deganlar biz millatchilik qilib urushmaymiz qirg'izni yani, o'ldir tojikni yani, o'ldir unaqa emas bazi johillar shunaqa deyaptiku man yerda hozir nima emish soqollik sallalik tolibonlar kelsa urusharmish nimaga urushasan u bilan ha chunki meni vatanimga ki, bosib kelyapti emish vataning seni otingdan qolganmi kim vataning nima otasidan kimdan qolgan u oxiri qayerga boradi vataning odam alayhissalomga borib taqaladi odam alayhissalom musulmon bo'lganlar musulmon bo'lsa u ham kelayotgan ham musulmon bo'lsa musulmon musulmon bilan nima urushadi to'g'ri endi zolim bo'lib kelsa zulm bilan kelsa o'ldiraman so'yaman deb urushasiz lekin senga shariat deb kelsa agar nimaga urushasan inson ollohga kofir bo'lganlarga urushish kerak yoki unga zulm qilayotganga urushiladi u boshqa gap lekin biz hozir shariat deb kelsa bir odam deyapmiz unga urushmaysan aksincha yordam berishing kerak bo'ladi urushdi ollohga kofir bo'lganga qilinadi shu gapini o'sha odamlar ana s soqollilar sallalilar kelsa urushamiz deyotganlar ruslar ko'zi qiz xitoylar kelsa ham urushamiz deya oladimi aytib ko'rsinchi aytgan taqdirda ham ertaga bosib kelgan paytda urusholmaydi kattalar ruxsat bermaydi urushga chunki kattalari o'shalarni quli xullas allohga kofir bo'lganga urushish kerak vaatau deda g'ulul qilmanglar g'ulul degani aytdik narsalarni e, so'roqsiz olish amirni buyrug'idan o'tmay e, ruxsatidan o'tmay olish va taqdiru xiyonat qilmanglar uni ham aytdik ya'ni ahd berib keyin xiyonat qilish bundan qaytaryaptilar o'ldirmayman deb o'ldirish masalan teginmayman deb teginish keyin tumasilu musla qilmanglar muslani ham aytdik ya'ni odamni chavoqlab quloq quloqburini kesib yermay qilish islomda qaytariladi odamiylik hurmati bor

qaysida ular senga javob qilsalar ulardan shuni qabul qildi va tiyil birinchisi islomga chaqir ularni va o'sha diyorlardan muhojirlar diyorlariga ketishga hijrat qilish ya'ni islomga kirgandan keyin va ularga xabar qilginki agar ular mana shuni qilsalar ularni muhojirlarga nima nimaga muhojirlarni huquqi bo'lsa ularni ham o'shanga huquqi bo'ladi muhojirlar zimmasida nima majburiyat bo'lsa ularni zimmasida ham o'sha majburiyat bo'ladi ya'ni bir xil bo'ladida muhojirlar bilan u ham yurtidan hijrat qilib keldi chunki agar unamasalar ketishga ya'ni islomga kirishga yoki ketishga unamasalar yoki islomga kirgan taqdirda ham ketishga unamasalar unda nima bo'ladi ularga xabar qilginki ular musulmonlarning arobiylari kabi bo'ladi ya'ni islomga kirib lekin yurtimda qolaman desa hijratga majburlanmaydi faqat arobiy musulmon kabi bo'ladi bu degani musulmonlar ularga o'ljalardan tushgan nasibani bermaydi arobiylarga joriy bo'lgan hukm ularga ham joriy bo'ladi deb nimaligini tushuntiryapti mana uki g'animat va o'ljalardan ularga hech vaqo berilmaydi chunki urushmayapti ular musulmon diyorga ketib himoya qilmayapti musulmon diyorni ilo jihod qilsalar beriladi agar unamasalar bu shartga ya'ni shu islomga ki kirish hijrat qilish yoki hijrat qilmaganda ham yurtida o'tirish unamasalar uchalasiga ham unda ollohdan yordam so'radi ularga qarshi ularga urush qil agar sen bir qal'ani qamalga olsang ular shunda sen ularga ollohning va nabiysining zimmasini ahdini berishingni istashsa ularga ollohning zimmasini ahdini va nabiyning zimmasini ahdini berma ularga o'zingning zimmangni azhoblaringni zimmasini ber ya'ni buni avvalham sharhlagandik agar bir joyda masalan musulmonlar qamalga olyapti qal'ani kofirlarga tushinglar deymiz shunda ular aytadiki ahd bersanglar tushamiz deydi o'shanda biz ha ollohni haqqi rasulini haqqini ahdini beramiz demang deyapti o'zingni ahdingni ber men sizlarga va'da beraman nimaga desa chunkichunki sizlar o'zinglarni zimmanglarni ashobiylarni zimmasini buzib qo'yishinglar sizlarga x yaxshiroqdir ollohni zimmasini rasulini zimmasidan buzishliklardan ya'ni ollohni haqqidan va'da berdim senga rasululloh haqlaridan senga va'da berdim deb keyin pastga tushgandan keyin bittasi bir buzib qo'ysa ahdni musulmonlar ular birontasini o'ldirib qo'ysa bu yerda nima degan gap bo'ladi bularga olloh ham payg'ambari ham bir tiyin ekan ollohni haqqi payg'ambarni zimmasini beraman deb ham keyin bilganini qilaverarkan bular deb ollohni nomidan qilingan payg'ambarni nomidan qilingan ish behurmat bo'lib qoladi endi o'shanda o'zimizni ahdimizni zimmamizni bergan bo'lsak ha men siz obro'yimiz ketsa nima bo'liti uni ataydan qilmaymiz aqni buzishdi ichimizdan bittasi buzib qo'yadida endi masalan ehtimol o'shanday holatda yomon tarafini o'ylasak ya'ni ehtimolni bizni nomimiz bulg'ingani yaxshiroq hech narsa emas bu ollohni rasulini nomini qora qilinganidan ana shuning uchun o'zingni nomingdan ahd ber deyilyapti ollohni nomidan senga ahd beraman rasulini nomidan senga ah beraman emas ba'zi shovvozlar o'zlari mana shunaqa paytda shunaqa qiladida ollohni nomi faqat deydi rasulini nomi deydida keyin olib tushadi bittasi keyin kelib uni o'ldirib qo'yadi shohlab keyin ana ollohni rasulini degan gap behurmat bo'lib qoladi keyin agar bir qar'ani qamalga olsang ular sendan ollohni hukmiga ko'ra ularni tushirishingni istasalar ularni unaqa qilib tushirma lekin o'zingni hukmingga ko'ra tushir chunki sen ularda ollohni hukmini topasanmi yo'qmi bilmaysan ajib mana bu joy ya'ni bir kofirlarni qal'asini qamalga olsak ular aytayaptiki bizni ollohni hukmiga ko'ra tushiringlar mayli tushamiz deyapti yani ana shunda de, bo'pti ollohni hukmiga ko'ra sizlarni tushiramiz demang deyapti o'zingni hukmingga ko'ra tushir hali miyasi qisilgan havorij takfirchilarni fikrida mana shunaqa paytda shunday degan odam kofir bo'ladi ollohni hukmi demayapsanmi o'zingni hukming deyapsanmi deydi aniq takfir beradi ana yani, o'sha johillarga shuning uchun aytamiz biz ollohni hukmi degani u dhgani, asoslar har bitta voqeada uni nimaligini inson istihod qiladi ko'pincha ana yani, shu aytilyapti hadisda ollohni hukmi nima ularga chunki sen ularda ollohni hukmi qaysiligini bilmaysan o'zingni hukmingda a o'zimiz hukmimiz deganda ham o'sha ollohni hukmini doirasida ollohni hukmi har xil imtiyozlardan iborat bo'ladi biz uni birini ularga istihot qilib tushiramiz masalan qarang kofirni o'ldirish ollohni hukmimi ollohni hukmi kofirni asir olib pulini olib qo'yib yuborish ollohni hukmimi ollohni hukmi rasululloh qilganlar shunday kofirni asir olib pulini ham olmasdan shunday qo'yib yuborish ollohni hukmimi ollohni hukmi rasululloh qilganlar buni yani. ham uchalasini ham rasululloh qilganlar uchalasi ham allohni hukmi endi masalan bitta qal'ani qamalga olganda ular bizga aytyaptiki biz ollohni hukmiga ko'ra tushamiz deyapti siz shunday shovvozlik qilsangizda bo'ldi ollohni hukmi mana desangiz keyin o'sha uchta hukmni qaysi biri bularga qaydan bilasiz buni siz masalan kelasizda ollohni hukmi sizlarni o'ldirishimiz deysiz aytadiki ha ollohni hukmi faqat o'ldirish emasku deydi ollohni hukmi masalan ozod qilib yuborish ham borku deydi pulni ham olmay kerak bo'lsa yo kech bo'lganda pulini olib nima deysiz ana shunda yo bu ollohni emas deysizmi ollohni hukmiku buham yo men buni istamagandim deysizmi unda aytadi u uni istamagan bo'lsang a shuni aytginda deydi keyin shu yerda o'ldirsangiz uni nomadlik qilgan bo'lasiz xususan odamlarni nazdida bular deydi ollohni hukmini o'zini rayiga moslab ekan deydi odamlarga aytmay hiyla qilar ekan deydi ana yani shuning uchun shu miyasi qisilgan odamlarga doim aytamiz biz ollohni hukmi degani asoslar uni qaysini qayerga qo'yish banda qiladi u hukmni bu ollohni hukmidan boshqa hukmni hokim qilding sen kofir bo'ldingillaillah hukm ollohniki degan sen o'shanga teskari ish qilding degan gaplar bu tushunmaslik bu ana yani ochiq aytilyapti hadisda ollohni hukmiga kirib tushurma ularni sen bilmaysan ollohni hukmi nimaligini ularda o'zingni hukminga ko'ra tushir o'sha o'zimizni hukmimiz ham tabiiyki ollohni hukmi doirasidan chiqmagan holda bo'ladi yani mana shuni aytgandik biz masalan qonun darslarida konstitutsiya kitobida aytdik inson hukm qiladi shunda bir shovvoz chiqadida ha hukm hu qilish kerak deydi ha o'sha inson ollohni hukmi doirasida hukm qiladi deyapmiz biz ham bu teskari emas bir biriga bularni miyasi bir biriga teskari g'ofillarni ya'ni termiziy aytadilar shu bobda noman muqaidan hadis kelgan bu eda hadislari hasan sahi hadis alqamat marsad rivoyatda kelgan ekan jizya abaman uchinchi shart agar ununmasalar shu allohn hukmiga yoki sen o'zingni hukmingga ko'ra tushishgan ulardan jizya ol degan aks holda ularga qarshi ollohdan yordam so'radi urush xullas hozir uchta narsani ularga taklif qil deyilganda mana shu rivoyat bilan to'lyapti o'sha uchta narsa birinchisi islom islom kirgandan keyin nimalar qilishini aytdik yo hijrat qilish kerak yoki yurtida o'tiradi o'tasa nima bo'ladi hijrat qilsa nima bo'ladi o'di ikkinchisi jizya jizya bersa yashayveradi musulmon hukmni ostida o'zini dinida qolib uchinchisichi urush mana shu uchta narsani biriga ixtiyor beriladi urushishdan avval ho'p endi hozir mana shu hadisda jizyani taklif qil deyildiku qaysi kofirligiga qaramay har qanday kofirga ham jizya taklif qilaverishlik joizligiga mana shu hadisdan ba'zi ulamolar daylil olgan ya'ni ahli kitob kofirimi mushriklar kofirlarimi qaysisiga bo'lsa ham jizya taklif qilish joiz deyishgan ammo jizyani faqat nasorolar va yahudiylar va majusiy ahli kitoblardan olinadi degan ulamolar bo'lsa bu hadisni umumiyligini shu boshqa hadislardagi oyatlardagi ahli kitoblar degan joyi bilan qaytlaymiz deydi bu ixtilofiy masala ya'ni mushriklardan jizya olsa bo'ladimi yo'qmi biz aytdikki bu amirni ijtihodiga havola qaysini olsa ham ulamolar so'zlaridan ikkalasiga ham dalil bor bir ming olti yuz o'n sakkizinchi hadis anas roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallam faqat bomdod namozi paytida hujum qilardilar agar azonni eshitsalar to'xtatib turar ekanlar agar eshitmasalar aks holda hujum qilar ekanlar bir kuni eshitib tursalar bomdod vaqtida ya'ni bir odam ollohu akbar allohu akbar deyayotganini eshitib qoldilar shunda aal fitra fitratda ekan bu deganlar ya'ni islomda shunda u ashadu allah illaha illalloh degan rasululloh sallallohu alayhivasallam or do'zaxdan chiqding degan ekanlar <laughs> ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir <laughs> joyga hujum qilmoqchi bo'lsalar <laughs> bomdod namozi paytida hujum qilardilar <laughs> degani dushmanni g'aflat paytini poylabda ya'ni bu o'sha ertalabki hujumlardada aks holda aytdiku asrdan keyin qilganlar kechqurungi hujumlarni ya'ni osha yoki kunduzgi hujumlarni ammo osha ertalabki hujumlar bo'lsa bomnod paytida dushman g'ofil paytida hujum qiladilar endi ularni ichida musulmon bormi yo'qmi shuni bilish uchun bomnod azonini eshitiladimi yo'qmi o'sha shaharda kutib turar ekanlar agar azonni eshitsalar ha bu yerda musulmonlar bor deb to'xtaganlar to'xtagan degani umuman end ketganlar degani emas aniqlaganlarda qayerda musulmon bor kim bor o'shanga qarab hujum qilganlar bu shunday tashlab ketiladi bo'ldi hech narsa qilinmaydi degani emas dalil bunga aytdik man sahobalar musokan vauni qavmini besh mahal azoni eshitilsa ham hujum qilishgan unga kofir u chunki namoz o'qigan bilan qavmi ham kofir bo'lgan uni shuning uchun ham ba'zi yani johillar ana shu hadisda ham noto'g'ri tushunadi azon aytsa bo'ldi ekan deb o'ylaydi azon aytaveradi odam boshqa krsishni şi, qilsa azon foyda bermaydi unga abu bakr roziyallohu anhuga ham odamlar mana shu uchun qarshi chiqqanda qanday urushasiz bularga namoz o'qiyaptilar abu bakr shunday aytganlarku namoz bilan zakotni ajratganga urushaman deganlar foyda bermaydi quruq azonni aytishni o'zi bu faqat vaqtincha to'xtab aniqlashtirilishga sabab qayerga hujum qilish kerak kimni o'ldirish kerak kim musulmon bu yerda nechta bor aniqlab keyin ish qilinadi yani. xullas agar umuman azonni eshitmasalar hujum qilar ekanlar endi bir kuni yana shunaqa bomoloda ishitayib tursalar bitta odam ollohu akbar allohu akbar deb baqirib yotibdi azon aytayaptimi qomal aytyaptimi bir narsa qilyapti shunda fitratda ekan bular deganlar ya'ni mana iymoni bor ekan buni bu odam buni eshitib qolibkeyi ashaudallaha illah illalloh degan rasululloh sllohu alayhi vasallam xorishda milan do'zaxdan chiqding deganlar ya'ni tavhid kalimasini aytgan odam do'zadan chiqadiku xullas mana shunday qilib aniqlab ish qilish kerakligiga ishora bu temiz aytadi bu hadis hasan sahih hadis endi mana shunda u aytganki mana hattobiy boshqa ulamolar agar bir mintaqa ahli azonni man qilib qo'ysalar sulton ularga urush qilishi joiz degan masalan biz tomonlarda ham shunaqa vaqtlardan o'tdik hozir ham bor haligacha aytmaysan azoningni minoradan deydi u masjidingni ichida de ayt deydi mana sharqiy turkistonda uyg'urlarga xitoylar ayttirmaydi azonini ana shu paytda bunday musulmonlarga azonlarini ya'ni islom shiorlarini taqiq qilayotgan odamlarga qarshi urushish halol bo'ladi albatta endi imkon bo'lganda imkon bo'lmasa hijrat qilinadi endi qarang halgi odam alloh akbar allohu akbar deganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam fitratda ekan bu dedilar fitrat islom bu fitatlloh oyatda aytgandek insonlarni shu fitratda islomni yaratgan olloh allohu akbar bilan rasululloh islomga dalil olyaptilar mana shu dalilki bir odam musulmonligi uchun aynan la ilaha illalloh kalimasini undan eshitilishi shart emas o'shanga dalolat qiladigan boshqa so'zlar bilan ham musulmon bo'laveradi va keyin lekin la ilaha illallohga amal qilyaptimi yo'qmi unga qaraladi albatta masalan bitta odam shu o'zbekcha qilib shu yakka yagona ollohim ungagina sig'inamiz shu boshqa ilohni e'tirof etmaymiz deb bir nimalar deb yotibdi ya'ni tavhidga ishora qiladigan kalimalarni gapirib ana shu odam musulmon deyiladi aynan u arabcha qilib tajvidi bilan la illah illallohni aytmasa ham albatta keyin unga o'rgatiladi tushuntiriladi bu boshqa narsa lekin buni bir musulmonligini birinchi qadami mana shunaqa bo'ladi xuddik odam ham allohu akbar deganda shuni o'zi bilan rasululloh unga musulmon ekan deb hukm qi'yyaptilarku ya'ni fitratda ekan mana shu yerda kitabu siyar tugadi bir ming olti yuz o'n sakkizinchi hadis bilan va shu bilan birga bizda termiziy mujallatning to'rtinchi mujallati ham tugadi endi beshinchi mujallatdan davom etamiz beshinchi mujallat bu yigirma ikkinchi kitobdan boshlanar ekan kitabu fazoilil jihad jihodning fazilatlari haqidagi ki kitob ekan kem. o'tganda siyarda o'tdik endi siyarda asosan ana qonunlar bo'ldiku jizya soliq g'animat o'ljalar qanday taqsimlanadi nilar qilinadi jihodni mahkomlari bu yerda jihodni fazilatlari kelyapti endi yigirma ikkinchi kitobda shundan birinchi bob babu maja fi fail jihad jihodning fazli haqida kelgan bob bir ming olti yuz o'n to'qqizinchi hadis abu xurayra roziyallohu anhudan aytadilarki rasulullohga aytilgan ekan ya rasululloh nima jihodga teng keladi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlar unga hech qodir bo'lmaysizlar deganlar ya'ni jihodga teng keladigan amalga odamlar rasulullohga ikki yoki uch marta shuni qayta qayta savol qilishdi oxiri aytgan ekanlar yana la qodir bo'lmaysizlar deganlar keyin uchinchisida oxiri aytgan masalul masalul mujahidi fi fi sabilillah sabilillah qoim la yafturu min, min hatta al mujahidu alloh yo'ldagi mujohidning misoli qoyim turib soyim yurgan kishining misolidek to'xtamagan namozdan ham ro'zadan ham to mujohid olloh yo'lida yurarkan qaytgunicha ana shunday yuradi deganlar shu bobda shifa abdulloh in hubshi abu musa abu said umu molikul bahziya ana sizlardan hadis kelgan bu hadis hasan sahih hadis bir qancha yo'llardan abu hurraz roziyalohu anhuda nabiy sallallohu alayhi asaan rivoyat qilingan demak aslida jihodga hech qanday amal teng kelmaydi hech qanday amal bilan jihod darajasiga yetib bo'lmaydi ana shuning uchun hamda qarang mana shayton odamlarga jihodni yomon ko'rsatadi jihodchilar degan bir vahimolik narsa qilib terrorchilar deb gapiradi ularni odamlar o'ylaydiki ha bu yerda bir gap borki shunday deyapti deydi ha bir gap bor nima gap bor desa chunki eng afzal amal jihod shaytonga yoqmaydi yani u ana shuning uchun odam shaytonlariga ham yoqmaydi a shunday katta amal bo'ladida uni odam shaytonlar jin shaytonlar qarsak cholib kutib olsinmi tabiiy qarshi bo'ladi unga rasululloh aytyaptilarki hech ham qodir bo'lmaysizlar deganlar unga yetishga ya'ni jihodi o'nida boshqa amalni qilib yetib olishga jihod darajasiga endi uch marta so'ragandan keyin oxiri aytgan ekanlarki olloh yo'lidagi mijohidning misoli tinimsiz kechalari qoyim bo'lib kunduzlari soyim ro'zador bo'lib yurgan odamning misoli shunaqa qila olasizmi kechasi bilan har kuni namoz o'qib chiqasiz keyin kunduz bilan ro'za tutib chiqasiz odamlar bir kun layatil qadrda hozir namoz o'qisa bir hafta uxlaydi kuni bo'yi keyin bir kun ro'za tutsa o'n kun kechqurun bomdoddan uxlab qoladi yoki xuftondan tahajjuddan o'qilib qoladi mana ramazonda o'ttiz kun ro'za tutamiz ko'p odam kechqurunga yaramay qoladi kechqurun turgani kunduziga yaramay qoladi buyog'ini qilsangiz bu yog'i bu yog'ini qilsangiz bu yog' bo'lmay qoladi shuning uchun aytganlar rasululloh qodir bo'lolmaysizlar deganlar mjohidni ajriga ya'ni endi kimdir mana shunday qilsa qodir bo'lar ekan qilolmaydi lekin hech kim har kun kechasi namoz kunduzi ro'za to'xtamaydi ya'ni mujohid olloh yo'lida yurarkan ekan to qaytgunicha uyiga ya'ni ana shunaqa yuradi kunduzi bilan ro'za tutgan kechasi bilan namoz o'qiganday bo'lib yuradi endi albatta olloh yo'lida <laughs> yursida dunyo <laughs> yo'lida <laughs> o'zini ko'rsatish <laughs> uchun botil yo'lida emas olloh yo'lida shu bobda o'qidika keyingi hadis bir ming ikki yuz oltmish bir ming olti yuz yigirmanchi hadis anas roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilar olloh azvajallar aytar ekan mujohid olloh yo'lida yurganda u meni zimmamda kafolatimda men kofilman kafilman ungaderkan agar uni qabs qilsam jannatga kiritaman jannatni unga meros qilib beraman agar uni qaytarsam ajr yoki g'animat bilan qaytaraman sahih g'ariyb deydilar telmiziy ya'ni olloh azijalla aytyaptiki mujohidga <mücağdı> olloh kafil allohni kafolatida himoyasida u agar u o'lsa jangga chiqqanda ollohni himoyasida degani ba'zi odamr o'ylagandek haligi terminatorga aylanib qoladi emas o'q o'tmaydigan suvda cho'kmaydigan tog'dan tashlas sinmaydigan ha odam o'ladi shuning uchun ham aytyaptiki mana o'ldirsa agar uni qab qilsa jannatga kiritadi kafil degani shu agar tirik qolsa qaytarsa ahliga ya'ni ajr yoki g'animat bilan qaytadi ba'zan ikkalasi bilan ham ba'zan bittasi bilan faqat ajrni olib qaytadi masalan olmasa kofirlarni agar yengsa ham ajrni ham g'animatni olib qaytadi xullas johid odam hech qachon qo'li bo'sh qaytmaydi o'lsa shahid jannatga kiradi tirik qolsa g'alaba qilsa g'animatlar bilan ajrlar bilan qaytib keladi mag'lub bo'lsa ajr bilan qaytib keladi hech qachon yutqizmaydi ikkinchi bob boo ribotda o'lgan kishining fazli haqida ribot degani musulmonlar bilan kofirlar chegarasida qo'riqchilik qilish musulmon vatanni qo'riqlash ya'ni bu uyerda e'tibor bering olloh yo'lida ollohni dini bilan boshqarilayotgan yurtni va kofirlardan qo'riqlashga aytilinadi buni aytayotganimizni sababi bugun kofirlar musulmonlarni bo'lib uchburchak to'rtburchak davlatlar qilib bergan chegaralar tuzib o'sha chegaralarga ikki tomonda ham musulmon askarlarni qo'yib chiqishgan u yoqda ham musulmon endi o'zinida zohiridan musulmon deydi bu yoqda ham musulmon bir birovidan qo'riqlar ekanda bular endi bitta musulmonlarni yurtini bo'lib olib keyin ular mirobit bo'larkan hali o'zi musulmon bo'lsa musulmonligiga ham taslim taslimemas ha farazan deyapmiz musulmonni musulmondan qo'riqlagan ribot deyilmaydi bu kofirni chegarasiga borib musulmon o'lkani qo'riqlab musulmonlar islom bilan boshqarayotgan davlatni qo'riqla ana shunda bir bot deyiladi aks holda kofirni xizmatida bo'lar bir ming olti yuz yigirma birinchi hadis fazolatib ubayt aytadilar rasululloh sollallohu alayhi har qanday o'lik uni amali xotima qilinadi illo olloh yo'lida ribotda o'lgan kishi bundan mustasno unga qiyomat kuniga qadar amali o'stiriladi va qabr fitnasidan omonda bo'ladi va fadola radyalloh aytadilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytayotganlarini eshitdim al mujahidu mujohidu j mujohid o'z nafsiga jihod qilgan kishidir dedilar shu bobda hadis kelgan fadola hadislari hasan sahih hadis ya'ni har bir odam o'lganda amal tugaydi ekan dunyo amal qilish uchun berilganda shuning uchun o'lgandan amal to'xtaydi iloalloh yo'lida ribotda o'lgan kishi bundan mustasno ekan unga amali qiyomat kunigacha o'saverarkan endi tasavvur qiling mana nechi ming yil bo'ldi mana mujohidlar rasulullohni zamonlaridan bir yarim ming yilga yaqin vaqt bo'lyapti yana qiyomatgacha qancha vaqt o'tadi ribotda o'lganlar qanchalar bo'lgan hozir o'lgan taqdirda ham qiyomatgacha a nechi ming yil o'tadi allohu alam ana shu yillarda siz amal qilgan deb yozilaverasiz ribotda turgan deb o'sib ketaveradi qiyomatgacha va qabr fitnasidan ham omonda bo'lar ekan chunki shahidda bu shahid qabr fitnasidan omonda bo'ladi qabr fitnasi degani haligi savol javob javobtomondan hop keyin aytyaptilarki mujohid o'z nafsiga jihod qilgan kishi şey. deyaptilar ya'ni bu mansabni mujohidlik mansabini suiiste'mol qilmaslik uchun shu joyini qo'shib qo'yyaptilarda hozir har kim bitta davlat chegarasida o'tirib olsa qurol ko'tarib mujohid bo'lib qolavermaydi u birinchi o'rinda o'ziga jihod qilgan kishi o'ziga jihot qilgan degandan maqsad ya'ni ollohni dinida yashashga o'ziga kurashgan birinchi keyin dushmanga kurashgan bundan birinchi o'rinda ana yani shu kofirlar munofiqlar vatanparvarlar o'shalar chiqib ketadi ular hech nafsiga jihod qilmaydi chunki ikkinchidan o'zicha olloh yo'lida turibman degan bilan lekin shururbotda o'tirib olib ham bir fahshlik qilib o'tirgan odamlar haromni qilib o'tirgan odamlar bunga kirmaydi ular ham chiqib ketadi ular ham o'zingga nafsingga kurasha olmasang dushmanga qanday kurashasan deyiladi bu yerda mujohid faqat nafsga kurashish deyilmayapti birinchi o'rinda shunga qara deyilyapti dushmanga kurashganing bilan ovora bo'lib o'zingni beparvo qoldirib nafsingni o'zingni o'zingki allab yurma mujohidman deb endi hozir mana bu musulmon davlatlari chegarasida turganlar aytdik ular musulmonlardan musulmonlarni qo'riqlaydi yoki musulmonlar kofirlar yurtiga o'tib ketishidan kofirlarni qo'riqlaydi shuning uchun hech ham bu ajirga yetmaydi ular bunga bitta dalil bir video tarqab ketdi misr bilan izroil chegarasida bir tomonda misr askarlari chegarani qo'ruglayapti bu tomonda izroilni askarlari chegarani qoruglayapti izroilni askarlari ichida ayol askarlar ham bor ekan bu yoqda misrni askarlari uzoqdan turib u ayol askarlarga yurakchalar qilib qo'llari bilan shakl har xil qilib o'yinlar qilyapti raqs tushyapti Büyada bu yoqda bu izroil askarlari ham ularga shunaqa yurakchalar qilib raqs tushirib o'yin qilyapti bu nima degani askarlar bir birini sevadi degani yaxshi ko'radilar bir birini bu endi ribotmi mana shu kimdan kimni ekan bu yerda izroilliklar misrga o'tib ketish uchdan qo'riqlanyaptimi qo'rqqandan ya'ni yo'q aksincha misrdagi musulmonlar izroilga e o'tib ketmasin deb qo'riqlyapti ular hujum qilmasin deb kofirni qo'riqlayapti musulmondan ana yani shuning uchun hech ham buni ribot deyilmaydi o'lsa uni shahid deyilmaydi ba'zi saroy mullalar osha arablardami o'zimizni yani ajamlardami ana shunaqa askarlarga bu ajrlarni tushirmoqchi bo'ladida ular avval nafsiga jihod qilib olsin allohni dini uchun chiqsin keyin mujohid deyiladi endi bir hadis bor inson o'lganda amali to'xtaydi illo uch narsadan borib turadi deyilgan sadaqa ijoriya ilm solih farzand duo qiladigan ho'p mana bu hadisda nimaga inson o'lganda amal to'xtaydi magar murobitniki borib turadi deyilyapti murobit bo'lmasa ham yuqorida aytilnganlarniki ham borib turadiku deyilsa qanday jamlaymiz buni buni jamlab aytishganki u o'sha uchta amalni qilgan odam amal borib turadi lekin qabr fitnasidan omonda deyilmagan uni murobit mujohidniki amal borib turib unga qo'shimcha qabr fitnasidan omondaligi ana shuning uchun bu alohida qilib keltirilyapti ularda bu fazilat yo'q narigi uchta toifada ya'ni qabr fitnasidan omonda degan joyi yo'q uni uchinchi bob babuolloh yo'lida ro'za tutish fazli haqida kelgan rivoyatlar ibn aytganlar olloh yo'lida deganda jihod nazarda tutiladi bizda odamlar masalan hozir fisabiylar deb hamma narsaga asli ishlataveradiku aslida fisabiilar deganda jihod nazarda tutiladi shuning uchun ham mana bu yerda hozir olloh yo'lida ro'za tutganning fazli deganda maqsad jihodda ro'za tutgan buni aytishimizni sababi bugun odamlar o'zlaricha o'tirib olib konar tagida ro'za tutadida keyin mana olloh yo'lida ro'za tutdik mana shu hadisga tushdik deb o'ylaydi o'zini o'zi xursand qilib hammasi bir birini xursand qilib mana olloh yo'lida ro'za tutdik ana shunday darajalar aytilgan ha to'g'ri ro'za tutsangiz o'sha muzdekkina konditsioner tagida ham ajr bor yo'q demaymiz lekin mana hozir kelayotgan hadislarda aytilgan gap u sizniki emas bu cho'li biyobonda issiqda yoki sovuqda issiqda issiq sığ, sovuq sovuq demay ana yani shu ro'za tutgan odam jihodda ro'za tutgan odamga kelgan ulamolar chunki alloh yo'lida degan gap jihod deyishgan qur'onda sunnatda shunaqa ishlatiladi bir ming olti yuz yigirma ikkinchi hadis abu harra roziyallh anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim olloh yo'lida bir kun ro'za tutsa olloh uni do'zaxdan yetmish yil uzoq qiladi bir rivoyatda yetmish yil desa boshqa rivoyatda qirq yil deb kelgan ekan bu hadis g'arib hadis deydilar termiziy ikkalasi ham bor yetmish degani ham qirq degani ham bu ziyodasi olinaveradi kami hech unga ziyodasiga teskari emas ziyodasi kamiga teskari emas chunki birinchidan amalga qarab ro'zasida ixlosiga qarab sahih qilib tutganligiga qarab kimdir qirq yil kimdir yetmish yil ikkinchidan avval qirq yilligi xabar qilingan keyin yetmish yilligi xabar qilingan buni qo'shimcha qilib olloh mukofot qilib bergan deyiladi hech qanday bir biriga teskari joyi yo'q muhimi bular bir misol yetmish yillik qirq yillik deganlar olloh uni jahannamdan uzoq qiladi shunisi muhim bir kuni olloh yo'lida ya'ni jihodda ro'za tutgan odamni bu ro'za endi ajratilmayapti nafl ro'zami farz ro'zami qaysidan qat'iy nazar endi bir shubha keladi jihodda ro'zani ochishga targ'ib qilingan dushmanga yo'liqqanda quvvatli bo'lish uchun jangarilar bu yerda esa ro'za tutishga targ'ib qilinyapti qanday buni jamlaymiz deganda anavi ochishga targ'ib qilingani agar odamlar zaif bo'lsa bunaqa qilib ro'za tutaman deb keyin musulmonlar mag'lub bo'lib qolgandan ko'ra och ro'zangni deyiladi hatto farz ro'za bo'lsa ham ijozat ularga bu qazosini tutib beradi keyin ammo agar odamlar o'zida kuch topsa hech zaiflashmasa ana unda e, mana bu hadisda eh aytilgan ajrga erish deyiladi ro'zangni tut jihodda va jahannamdan olloh seni uzoq qilsin deyiladi bir ming olti yuz yigirma uchinchi hadis abu saidil hudriy roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qaysiki banda olloh yo'lida bir kun ro'za tutsa albatta o'sha kun uning yuzidan jahannamni yetmish yillik uzoq qiladi endi bu yerda kun uzoq qiladi deb kelibdi gan rivoyatlarda ollohuni yuzidan jahannamni uzoq qiladi deb keldi zarari yo'q o'sha kun sabab olloh uzoq qiladida ya'ni yuzdan jahannamni bir ming olti yuz yigirma to'rtinchi hadis abu umamatul bohliy roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasalm kim olloh yo'lida bir kun ro'za tutsa alloh u bilan do'zaxning o'rtasida bir handaq qiladi osmon bilan yerni o'rtasidagi kabi handaq chuqur dushman o'tolmaslik uchun shahar atrofida qozalaydigan unga to'sqinlik qiladi ya'ni bu bir misol ya'ni kim olloh yo'lida ya'ni jihodda bir kun ro'za tutsa olloh u bilan do'zax o'rtasida ana shunday katta bir handaq chuqur qilar ekan u do'zaxga o'tmaydi ya'ni do'zax unga o'tmaydi u samo bilan yerni orasichalik bo'lar ekan handaqni kattaligi umuman yaqiniga ham yo'lamaydi deganda bu jahannamni to'rtinchi bob babu olloh yo'lida nafaqa qilish fazli haqida buham olloh yo'lida degandan maqsad jihod yo'lida a n biz odamlar ha mana fisabiilla beryapmiz deydiku umas jihod nazarda tutiyaptiu ha u ham fisabilillahdur to'g'ri lekin bu hadisda aytilayotgan ma'no emas bir ming olti yuz yigirma beshinchi hadis huraym ibn fatik aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar kim olloh yo'lida bir nafaqa qilsa unga u yetti yuz barovar qilib yoziladi shu bobda abu abuurroziyanu hadis kelgan bu hadis hasan hadis endi bu chegara emas yetti yuz deganiolloh xohlaganiga bundan ham ziyoda qiladi deyilgan endi mana termiziy hozir mana shu hadislarni jihod kitobida keltirayotgani ham o'shu hadislar jihod haqida kelganligiga bitta dalil shuning uchun ham doim aytamiz biz hadislarni cho'qlab o'qish ba'zan xatari bor bu nima degani cho'qlab o'qish degani masalan kitobni bir boshidan o'qimaydida o'rta beldan ochib oladi mana shu hadisga ko'zi tushadi e mana qara deydi olloh yo'lida nafaqa qilsang shunday katta savob bor ekan deydida de, haligi masjidga tashlagan e'lon berib tashlagan pulini ana yani shu hadisdagi ajrga endi erishdim deb o'ylab oladi yoki bir tog'r ko'tarib olgan bo'g'irsog'ini holbuki kitobni bunday boshidan ochib o'qisa bunday tepasiga pastiga qarasa termiziy kitabul jihad deb qo'yibdi de. jihod kitobini ichida keltiryapti bu boblarni bu hadislar ham jihodni qilish haqida kelyapti maqsad odamlarga boshqa narsada qilmanglar yoki o'tmaydi demoqchi emasman men lekin o'sha hadislarni o'zi nimada kelganligida ishlatish kerak o'rniga ishlatish kerak uni johidlarni yomonlab yomonlab keyin masjidga ko'tarib chiqqan bir tog'ri bo'g'irsoq bilan bu hadisga erishaman deb xomtama bo'lmang ajrga erishaman deb ya'ni endi hozir termiziy aytdiki ushu bobda abu huadan ham hadis bor dediku bu termiziyda emas bozorda kelgan o'shanga ishora qilyapti termiziy u hadis rasulullohga haligi bir ot olib kelingan bu isrom merosda u oyog'ini o'zi yetgan eng chekkaga qo'yardi buroq deyilganku xullas o'shanda rasululloh jabroyil bilan yurganlar keyin bir qavmni oldidan o'tganlar u odamlar bir kunda bir narsani ekar ekanda keyin har kuni uni o'rar ekan ekishi bir kun o'rishi har kun ekan har qachon yana o'rsalar yana u avvalgi holatiga ekin qaytib qolaverar ekan avvalgidek bo'lib shunda rasululloh aytganlar ey jibrik kim bular jabroil aytganlarki bular olloh yo'lidagi mujohidlar ularga hasonatlar yetti yuz barvar qilinadi nimaki narsani nafaqa qilsalar olloh unga evaz beraveradi mana qarang jihod haqida kelyapti bu ham ya'ni mujohid bitta jihod qilganda yoki jihodda qilgan nafaqasi endi uni natijasini har kun ko'radi degani har kun uryapti degani olloh unga o'rinbosar beraveradi yana avvalgidek bo'lib qoleryapiku bugani o'sha rivoyatda xullas ochiq aytilingan mana mujohidlar deb beshinchi bob olloh yo'lida xizmat qilish fazli yani bu ham ana shunday yana aytyapmiz ko'rga hassa qilib tepada kitabjihd deb qo'yibdi termiziy o'sha olloh yo'lidan maqsad jihod o'shanda xizmat qilish fazli buniham odamlar hozir suiste'mol qilib masjidga borib g'isht tashisa masjidni borib supurib bersa ana shu ajrni oldik deb o'ylaydi olloh yo'lida qilyapmizda axir e deydi yana aytyapman mayli qiling qilmang lekin bu ajr sizga emas egasiga tan oling qo'lizdan kelsa shu ishni qiling siz ham o'tirib olib yomonlamasdan ularni mana hadis bir ming olti yuz yigirma oltinchi hadis adi ibn xotim aytadilar attoi bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eng afzal sadaqa nima deb so'ragan ekanlar rasululloh aytgan ekanlar xidmatu abdin olloh yo'lida bitta qulni xizmatkorga berish xizmatkorni xizmatga berish yoki bir chodirni soyasini berish yoki olloh yo'lida fahl ya'ni erkak tuyani berish yoki o'sha erkakka yaroqli bo'lgan tuyani berish ya'ni hammasi olloh yo'lida jihod nazarda turyapti birinchisi olloh yo'lida bitta qulni xizmatkorga xizmatga berish bu degani sizni bitta quliz bor masalan mujohidlar jangga ketayotganini eshitib qoldingiz o'shalarga qo'shib yuborasiz qulizni olib ketinglar mana shu qulni ham ishinglarni qilib yuradi ovqatinglarni pishiradi kiringlarni yuvadi kasal bo'lsanglar qaraydi jarohatlansanglar deb siz qulizni mutlaq o'ziga qilib emas o'ziga qilsangiz ham yaxshi endi lekin hatto o'ziga bermagan taqdirda ham xizmatini shunchaki hitmatu ab deyilyapti bitta De qulni xizmatinglarni qiladi deb ersiz eng afzal nafaqa ana shu ekan sadaqa ikkinchisi zillu zillufustod deyilyapti chodirni soyasini ya'ni mujohidlarga chodir qurib berasiz kapa yoki shunga o'xshagan hozirgi zamonda palatkalar tiklab beriladi boshqa narsalar xizmatlari qilinadida xullas soya salqinda o'tirishlari uchun suvlar qazib beriladi quduqlar masalan va hokazo yoki toruqutu faxl toruq degani aslida erkak hayvonni xohlab qolgan ayol hayvonga aytiladi toruqutu fahl deb ya'ni erkak hayvon uni taqillatgan deganida eshigini taqillatgan ya'ni buni yani, ma'nosi unga erkak hayvon teginishga yaraydigan bo'lib qolgan katta hayvon bo'lib qolgan u bu. bundan maqsad ulamolar aytishganki katta bitta tuya yoki ot deyishgan erkak hayvon unga erkak tuya yoki ayol tuya erkak tuya yoki erkak ot unga qo'shilishga yaraydigan bo'lgan katta bitta tuya yoki ot deyishgan maqsad shunaqa ulov berasiz mujohidlarga ya'ni mana ki, bu ham eng afzal nafaqa buni shunday berib yuborasizmi sadaqa qilib yoki minib kelishlari uchun berib yuborasizmi hammasi o'sha ajrga tushaveradi hozirgi zamon masalan ot minmasa ham boshqa ulovlarni bergan taqdirda ham shunga tushadi inshaalloh bir ming olti yuz yigirma yettinchi hadis abu umomadan rasululloh sollallohu alayhi vasallam sabilillah sadaqalarning eng afzali olloh yo'lida bir chodir soyasini qilib berish olloh yo'lida bir xizmatkorni xizmatini berish yoki olloh yo'lida bir, bir erkak hayvon taqirlat oladigan ayol hayvonni berish ham aytdik ma'nosini erkak hayvon uni taraqlata oladigan ayol hayvonni degani erkak hayvon unga qo'shila oladigan katta bitta ayol hayvoni degani ho'p endi savol tug'iladi nimaga ayol hayvon shu erkak hayvon unga oladigan ayol hayvon deyilyaptiku alloh alam buni masalan u sut ham berishligi iroda qilingan bo'lishi mumkin tug'sa sutini ichishadi keyin mujoidlar yoki tug'sa u bolasini olishadimi shunga o'xshash foydalari bo'ladida endi maqsad shu foydali bitta ulog' berish ularga temiz aytadi bu hadis hasan sahih hadis endi ulamolar aytishganki nechi yosh bo'ladi taxminan masalan tuyada uch yosh bo'ladi to'rt yosh atrofida deyishgan erkak hayvon ustiga chiqa oladigan bo'lgan vaqti ya'ni buni hiqqo deb ham atashadi endi yani, mollarda mol emas bu yerda faqat tuya kelyapti yoki ot otlarda endi bilmayman men nechi yoshda u ot ayol ot masalan erkak otni qabul qila oladigan bo'ladi o'sha ot otboqarlardan so'rab bilish kerak oltinchi bob bir g'oziyni jihozlagan kishining fazli jihozlagan degandan maqsad uni kiyim kechagini bergan usti boshiga qaragan hamma narsasini to'g'irlab komil bir jangari qilib uni jangga jo'natgan hozirgi zamonda endi bir forma deydiku masalan nima kerak bo'lsa bitta askarga hamma narsasini olib bergan bir ming olti yuz yigirma sakkizinchi hadis zayd holidil juhaniy roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar kim olloh yo'lida bir g'oziyni jihozlasa u g'azot qilibdi va kim uning ahlida g'oziyga o'rinbosar bo'lib qolsa u ham g'azot qilibdi shbu hadis hasan sahih hadis bir qancha yo'llardan kelgan demak jihodga ketgan odamni tayyorlab jo'natsangiz siz molingiz bilan u jasadi bilan qilyaptiku siz ham shuning uchun jihod qildiz ajrda tengsiz mana bu yerdham o'sha fial deganda jihod nazarda tutilyapti xuddi shuningdek yoki uni ortidan ahliga o'rinbosar bo'lib qolsangiz ham g'azot qildisiz hisob ekan ahliga o'rinbosar bo'lib qolish degani ya'ni xotin bolasiga qaraysiz ketgandan keyin hech qing'ir nazar qilmasdan qing'ir qishma gaplar qilmasdan odob saqlab albatta masofa saqlab mujohidni xotini bor bolasi bor o'shanga qarab yurasiz issiq sovug'iga bozoriga keldi ketdisiga hamma narsasini yani qilib berasiz ana shunda siz g'azot qilgan bo'lasiz demak ummatni ichida qarang hammani o'zini ishi bor shunday shuning uchun biz doim aytamiz mujohidlar jang qilyapman men deb hammani keyin oyoq uchida ko'rsatib o'tiribsizlarmi kofir yurtida unday qilyapsizlar bunday qilyapsizlar deb gapirishga haqqi yo'q qizig'i shunday deyayotganlarni ko'plari o'zi o'sha kofir yurtida o'tirganlardan mana shu foydalanib turadi uing uchun bu uyalishi kerak odam bunaqa gapni gapirishga keyin endi hammasi ham emas albatta insofi borlar unday demaydi endi ba'zi johillar bosor tutsani bilmay qolgan o'zi kechagina bir namoz o'qishni boshlab borib qolgan jihod maydoniga ozroq sjijoat kirib bosor tusa bilmay qoladida o'shalarga aytyapmiz bu gapni bir ming olti yuz yigirma to'qqizinchi hadis zaydoli jidn

kim uni ahlida o'rinbosari bo'lib qolsa u ham g'azot qilibdi uham tushuntirdik bu hadis hasan sahih hadis deydilar hadislar lafzi bir xil ko'rinyapti lekin sanadi har xilda shuning uchun keltiryapti ho'p shu yerda to'xtaymiz keyingi bob olloh yo'lida oyog'i tuproqqa bilangan kishining fazli haqida ekan inshaalloh shundan davom ettiramiz bir ming olti yuz o'ttiz ikkinchi hadisdan ollohu alam